Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum sevgili o'yin ishqibozlari. Sizlar uchun ajoyib kanalni taklif etamiz. Har kuni prima efirda o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Kanal tilkasi opisaniyaga joylab qo'yildi. Bemalol tilka orqali kirib o'z omadingizni sinab ko'ring. Biz Aylin bilan tatarski bilishi yegimiz keldi. Retsept deysizmi? Unda marhamat. Birinchi bo'lib kartoshkani qaynatamiz. Qaynatilgan suvni katta idishimizga solamiz. Uni ichiga drojdi, shakar va 5 qoshiq un solamiz. Hammasini yaxshilab aralashtiramiz va 15 minutga qoldiramiz. Tuz va eritilgan sariyoni qo'shamiz va aralashtiramiz. Xamirimizni 1 soatga ko'tarilishga qoldiramiz. Xamirimiz ko'tarilguncha nachinkani tayyorlab olamiz. Endi 1 soat o'tgandan keyin xamirimizni ochamiz, yaxshilab urib olib, mashinaga qilib, yana 1 soatga yop boramiz. Xamirimiz tayyor. Endi yog'ni olib stolga suramiz va bemalol bizani chiroyli bilishlarimizni lipit qilishni boshlaymiz. Skvorodkamizni olamiz va yarimiga chom yog' bilan to'ldiramiz. Bilishlarimizni teshigi bilan pastga qovurishni boshlaymiz. Undan keyin bilishlarimizni o'g'irib, qizib turgan yog'ni qoshiq bilan olib, bilishlarni ichiga solamiz. Bo'ldi, tayyor. Hammaga yoqimli ishtaha, bizaga ham. Bugun